Mustang qaytdi. To'ylar to'g'ri. Qo'rdinglar-ku. Kimda-kim Instagram profilini jonli obunachilar bilan hech qanday nakrutkasiz ko'paytirmoqchi bo'lsa, sariq bola shousini boshlaydi. Garant 150 ming, kutilyatgan natija 250 ming. Bosh sovrin hali bunaqasi bo'lmagan FORD MUSTANG. Xomiylar, shoshilib qolinglar. Keyin afsuslanib qolasizlar. Bomba bo'ladi. Jahon kalti berib tur, shu namoyini alishtirib beling.